На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ассаламу алейкум, здравствуйте, алла. Мы начинаем. Ой. Подписывайся на канал, ставьте лайки. Мы у тебя уже начинаем. Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar, kayfiyatlar yaxshimi? Bugungi sahifamizda men garderobimni yig'ishtirdim va sizlar bilan bo'lishdim. Чтобы birgalikda yig'ishtirish uchun hozir kamerani pauzaga qo'yib, garderobni oldiga borib, birgalikda yig'ishtiramiz qizlar. Bizda garderobimiz bu именно bizani xonadagi. Mani turmush o'rtog'imni va yarim Nisani kiyimlari turadi. Garderobimiz kichkinaligi uchun kiyimimiz ko'p, tez besporyadik bo'lib ketadi garderob. Asosan turmush o'rtog'im bir narsa qidiraman desalar, hamma joyda titkilab chiqadilar. Bu yerda hamma kiyimimiz emas, yozgi kiyimlarni taxlab podvalga tushirib qo'yamiz. Chunki hammasi sig'maydi bu yerda. Garderobimiz juda kichkina. Xonamiz kichkina bo'lganligi uchun shkaf ham sig'maydi boshqa. Shunga bir amallab taxlab ustma-ust qo'yib chiqamiz. Taxlangan turganligi uchun dazmol qilsak ham g'ijim bo'lib qoladi. Shunga ikki marta dazmol bo'ladi bu kiyimlar yana. Kiyishdan oldin turmush o'rtog'imni g'ijim ko'ringan narsalarni yana bir dazmol qilib beraman. Часто tez-tez kiyiladigan kiyimlarni dazmol qilib osib qo'yishga harakat qilaman. Osilgan joyi ham to'lganligi uchun qolganlarni uy kiyimi va sportivniy narsalarni taxlab qo'yaman. Chunki osadigan joyi ham juda kam. Nisa maktabdan kelib kiyimlarini shunday qo'yib ketadi. Kirlarini ham tekshirib turaman har ikki kunda. Kir qaysi kirga tashlash kerak. Shularni ham razbor qilib turaman. Va Safiyani kiyimi Adelina tumba olganmiz, o'sha yerga qo'yaman. Safiyani kiyimlarini u yerda ham tig'iz qilib qo'yaman, chunki katta shkaf olishga joyi yo'q qizlar. Shunday qilib oborkani ham boshlab yubordim. O'ylaymanki, maroqli o'tkazamiz birgalikda qizlar. Va qizlar, videomni oxirigacha ko'rishni maslahat berardim, chunki Nisani maktabi boshlanmasligidan oldin maktab uchun olgan hamma narsalarimiz shunday turibdi, ularni ishlatganimiz yo'q. Nimaga deb so'rasangiz, biz bu yerda maktabda hamma narsani o'zlari berishar ekan, hech narsa sotib olish kerak emas. Daftar, ruchka hammasi maktabdan berildi. Shunga chekkaga olib qo'yganimni hozir topib oldim, esimdan qolgan edi. Bitta rugzagimni ham hech ham tutmay chekkaga olib qo'ygandim. Shu rugzagimni ham ichini razbor qilaman. Sumkalarimni razbor qilishda juda yoqtiraman qizlar. Sizlar ham shunday bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringizlar.
Qizlar garderobimni ham почти tugatdim. Hamma garderob kiyimlarimni, cho'ntaklarini tekshirib chiqdim, chunki maskalar ko'p bizda yo'qoladi shunday cho'ntaklarga tiqilib. E, garderobimiz mana shu oynaga juda tez kir bo'ladi, nesa kelib o'ynashni yaxshi ko'radi. E, oynagini bir kunda bir ikki marta artiladi. İyi qızlar, yoshligimizda ayajonim meni iyun boshidan maktabga deb narsa yig'ardik, daftar, ruchkalarni har bozorga borganda olardilar. Men ham Walmart'dan ancha-muncha narsa yig'ib qo'ygan edim. O'shalarni hozir ko'rsatmoqchiman. Chekkaga olib qo'ygan narsalarim mana shular. İyi, hozir yarimini shu uyda ishlatyapti, qolganini shunda keyin ishlatadi deb olib qo'ygandim. Hozir ko'rsataman qizlar. Men bu yerda lastiklarida İyi, hozir ichlar to'kilib ketibdi ichiga. Men bu daftarini detskiy magazindan olib bergandim, qiziqib yozadi deb, lekin ichiga chizib tashlagani uchun chekkaga olib qo'ydim. Hali kattaroq bo'lganda ishlatadi deb ichiga chizib tashlagani uchun olib qo'ygandim chekkaga. Kalitchalik, qulfchalik bu. Bu paketda ichida shu ruchka, qalamlar, zapaskalari o'ynab tashlamasligi uchun chekkaga olib qo'yganman qizlar. Bu hali kerak bo'lib qoladi uyda yozishga, chizishga. Keyingi paketimda Nisa'dan qolgan kolgotkalar, Moskvadan kelgan bu kolgotkalar. Moskvada yashaganimizda biz uncha-muncha kiyim sotib olmasdik, chunki turmush o'rtog'imning magazinlari bor edi va magazinlaridan prosta bepul kelardi bizaga. Shu o'shandan kelgan qizlar. Men bu sumkamni bir yarim yilcha bo'ldi tutmaganimga va ichida nimalar bor esimda ham yo'q, shuni razbor qilamiz hozir. Qizlar, O'zbekiston avialiniyasidan kelgan vlashka ham turibdi. Bilsangizlar, O'zbekiston avia havo yo'llaridan ana beradi, vlashka beradi одноразовый, o'sha ham turibdi ichida. Va mana yana bittasi vlashkalar, ruchka. Bu yo'l sumkam edi, shunga hozir va chekkaga olib qo'yganman. Davlatlarga dam olishga borganimizda ryukzakimni olardim, shu ryukzagimni. Oxirgi marta qayerga aylanishga borgan bo'lsak, o'shandan keyin olganim yo'q. Keyin qizlar, mana bu pomada esimdan chiqib shu yerga qopdi. Bu shunday blyosk beradi, mayda blyosklari juda labda zo'r ko'rinadi, hul bo'lib turadi labiz, blyoski uncha yaltiramaydi. Xullas, bu sumkamda ham yo'lga kerakli narsalarni tiqib qo'ygan ekanman. Hozir Safiya bilan faqat Safiyani sumkasini tutaman, kolyaska, то есть katta sumka, ichida hamma narsa, pampers, manpers solib yuradigan narsalarni tutaman. Bunaqa kichkina sumkalarimni hammasini upakovka qilib olib qo'yganman. Bitta shu qop ketibdi. Qo'limni oldida, kravatimni oldida turgan kosmetichkani endi to'g'irlayman. Bu yerda hamma Safiyaga ishlatadigan vitaminlar, qo'limni oldida turadigan narsalar qizlar, o'zim har kuni ishlatadigan narsalarim. Men bu cocaine tailni ko'rsatmoqchiman qizlar. Men bu ko'liklar uchun biz Safiyaga juda qiynalgandik. Hamma ko'liklarga qarshi, gazga qarshi, gazikka qarshi ukrop suvi ham, hamma narsa berib ko'rgandik. Anis suvi hech narsa yordam bermaganda, единственный yordam bergan narsa shu cocaine tail edi. Vitamin D har kuni beramiz. Vitamin D nimaga beriladi, shuni ham tushuntirmoqchiman qizlar. Vitamin D quyosh, qaysi davlatda quyosh kam bo'lsa, vitamin D beriladi. Rossiyada yashayuvchilar uchun ham bolalariga vitamin D berishi kerak, chaqaloqchalarga.
Bu açık bodom yog'i qizlar bu O'zbekistondan bizda 5 yil ichida yuribdi. Nisana polnosti shu bo'yicha shu nisaga ishlatardim. Hozir tushuntiraman qanday ishlatishdi. Bolajonlarimiz endi shamollab burnlari oqib qolganda dori tiqmasdan, dori bermasdan sirozu mana shu açık bodom yog'ini burunni ustiga peshonasi bilan ishqalab yaxshilab surtib qo'ysa burun oqishi bir pasta qoldiradi. Buni har doim o'zimni oldimda olib yuraman. O'zbekistondan olganim, o'sha 5 yil oldin olganim hali ham o'zim bilan birga yuribdi. Bu yerda ko'p kosmetikalarim ichida ko'p rossiyskiy dorilar ham bor, chunki o'zimiz bilan olib kelganmiz. Ishlatadigan dorilarimiz, no achiq bodom yog'i har doim o'zim bilan birga qizlar maslahat berardim. Har doim apsichkada achiq bodom yog'i bo'lishini. Uborka man pashti tugadi qizlar. Bu yerda plisos qilib polini artish qoldi. Garderoblarimni ham o'sha yig'ishtirib to'g'irlab qo'ydim. No bu 2 kunga qizlar, 2 kundan keyin ko'rsataman, 2 kundan keyin yana to'g'irlayman. No katta to'g'irlamayman, hamma joyini tushirib, lyoqki to'g'irlab qo'yaman. Qizlar, sizlar har necha kunda garderoblaringizni to'g'irlaysizlar, kommentariyaga yozinglar. Men uchun juda qiziq. Men bu oynagini mana shuna yopganda qo'l bilan ushlab ko'p pachka desa bo'ladi, shuni ko'rsatmoqchi edim. Bugungi efirim shundan iborat edi qizlar. Keyingi efirlarda ko'rishguncha, xayr qizlar.